oxirgi paytlarda magnit bo'ronlari tez tez yuz beryapti ma'lumotlarga ko'ra 30 yanvar kuni quyoshda chaqnashlar sodir bo'lgan va buning natijasida ajralib chiqqan plazma buluti quyosh massasi to'lqini yerga 2 fevralda yetib keldi bu esa yerda geomagnit bo'ronlarini keltirib chiqardi bu hodisaning insonlar salomatligiga ta'siri qay darajada muxbirimiz maqsuda va mazkur savol bilan mutaxassislarga murojaat qildi demak quyoshda bo'layotgan chaqnashlarning asosiy sababi dog'larda eng eski tubli e, magnit maydonlardan chiqadigan magnit chiziqlari bir biri bilan to'qnashib ketadi to'qnashish natijasida katta energiya ajraladi o'shandan e, yorug'lik ham chiqaradi o'sha portlash hoi bo'lishi mumkin bu chaqrashlar natijasida quyoshdagi e, plazma holatdagi moddalar yoki elementar zarralar ochiq fazoga sochilib ketadi plazma holatdagi moddalar yerga ham yetib keladi bu utaxminan ikki uch sutkada yetib keladi demak o'ttizinchi yanvar kuni quyoshda sodir bo'lgan chaqnash oradan ikki kun o'tib ya'ni bugun ikkinchi fevral kuni yer sayyorasida magnit bo'ronlarini <laughs> hosil qila boshladi mazkur <laughs> magnit bo'ronlari <laughs> mutaxassislar <laughs> tomonidan g bir sinfiga tegishliligi prognoz qilinmoqda bu sinf qolganlariga nisbatan ozroq xavfli hisoblanadi sababi gipertonik yurak qon tomir kasalliklari mavjud odamlarda o'sha kasalliklarni qaytadan uyg'otishi mumkin undan tashqari telekommunikatsiya radio aloqa texnika vositalarida ayrim uzilishlar yoyinki bir nuqsonlar yuzaga keltirishi mumkin ayni jarayonga media sezgir bo'lgan bemorlar uchun shifokorlar o'z tavsiyalarini bermoqda yurak qon tomir kasalliklari asab tizimi kasalliklari hamda bo'g'im kasalliklariga uchragan bemorlarga xavotirga berilmaslik hamda mavjud rejali dorilarni o'z vaqtida qabul qilishni hamda xavotirli qandaydir belgilar paydo bo'lsa ya'ni qon bosimi yuqori bo'lishi yoki bo'lmasam yurak sohasida qandaydir noxushliklar og'riqlar yuzaga kelishi bo'g'im tizimi kasalliklarida bo'g'imlarda og'riqlarning kuchayishi yoki bo'lmasam isitmaning ko'tarilishi kabi holatlar yuz berganda darhol turar joy yuzasidan muas, davolash muassasasidagi oilaviy shifokorga murojaat qilishlarini maslahat bergan bo'lardim mutaxassislarning fikriga ko'ra bunday paytda ovqatlanish ratsioni bo'yicha maxsus ko'rsatmalar mavjud emas lekin bunday bemorlarga iloji boricha yengil hazm bo'luvchi hamda vitaminlar makroelementlar va mikroelementlarga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishni maslahat bergan bo'lar edik va bundan tashqari bir kunda o'rtacha bir yarim ikki litr suyuqlikni iste'mol qilishni maslahat beramiz ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan beshinchi fevral hamda oltinchi fevraldan o'ninchi fevralgacha yer sayyorasi magnit bo'roni ta'sirida bo'lishi mumkin degan xabarlar aniq tasdiqlanmagan bu mutaxassislar tomonidan prognoz qilingan xolos demak xavotirga o'rin yo'q maqsuda shirimboyeva ilyos samonov yoshlar